Yurtimizda keng ko'lamdagi qurilish va obodonlashtirish ishlari amalga oshirilmoqda. Bu vazifalarni o'z vaqtida bajarish esa yuk avtomobillari haydovchilari zimmasiga ham katta mas'uliyat yuklaydi. Shuni unutmaslik kerakki, yuk tashishning ham o'z talablari va mezonlari bor. Ularga amal qilmaslik esa harakatlanish xavfsizligiga jiddiy xavf soladi. Shu sababli ham Qashqadaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizlik xizmati, yo'l patrul xizmati xodimlari yo'llarda, avtokorxonalarda, yonilg'i quyish shoxobchalarida bo'lib, yuk avtomobillari haydovchilari bilan profilaktik suhbatlar o'tkazishyapti. Qarshi shahrining 7 ta markaziy ko'chalarida to'la vazni 8 tonadan yirik bo'lgan hamda og'ir vazn yuk transportlarining harakati cheklandi. Hozirda Mustaqillik ko'chasi hududidan o'tuvchi A380-4590 avtomobil yo'li oralig'ida har xil turdagi qoidabuzarliklarni hamda yuk transport vositalarining qoidabuzarliklarini qayd etuvchi 4 dona zamonaviy kamera qurilmalari o'rnatilmoqda. Shuningdek, reja asosida avtomobil yo'llarida maxsus reyd tadbirlari ham tashkil etilyapti.